Kayfiyatingiz yaxshimi? Charchamayapsizmi? Aka, men butun bozor maqtayapti-da. Ha, maqtuydi hammasi. Eshiting nima deb maqtashdi? Qobil akamizdlar shu bozor ochilishidan oldin shu bozor deydilar deyishdi. Bu bir. Ey, nomeradini sotuvchilar. Faktmi? Yo'q, fakt emas bu. Ha, fakt. Ya, kamtarlik qilmang. Keyin chiroyliroq qizlarga stekinga berib yuboradi dedilar. Faktmi? Keyin yangamdan qo'rqar ekansiz. Qo'rqmayman, Qo'rqasizmi yo'qmi? qo'rqmayman, hurmat qilaman. Hurmat qilasiz. Sezildi sochingiz oqidan qarang. Yarasi qat Sizni ko'ramiz, bunday bo'lib, qanaqa bo'lar ekan o'zi. qat Qo'shib yozib qo'ying. To'xtang mana bitta savolda men Qobil aka. Ko'pchilik insonlar mana hazil qilib aytishadi, sen ham uylansa soching to'kiladi, oqaradi deb. Xotin nima qiladi mana? Men uylanmaganman. Qani shu sirni ochingchi bo'ldi, uradimi nima soch oqaradi? Yo'q, sen bitta bolali bo'lgi, ko'raman, gaplashamiz. Soching qolarki. Meni ham shu kunlar kutyapti-da. Ha, kutyapti, ehtiyot bo'lgin. Yo'qsin, qilavermayman. Hali zaharda kelib qolsa aşağı boradi hali. Bu yog'ini eshitding endi. Bu yog'i zo'r. Ey xudo, Qobil aka aytgan gaplar bo'lmasin deydi. Qobil aka o'zi mana yoshligini bir eslang aka. Mana maktabda mana savolda darsdan qochganmisizlar? Yo'q, har doim qochganmiz. Nechinchi sinfda boshlangan? 4-sinfda. 4-sinfda. Ishkalarda qatnashardingiz. Qizlarga gap olsa endi bo'lgan endi. Ha, bo'lgan. Yanga, boshqani olib turing deydi. Bo'pti qarang. Yangam bilan baxtlimisiz? Baxtli turib. Ha, meni ko'rayotgan bo'lsalar nima gapingiz bor? Qani ketdik? Ya bo'ldi. Bo'ldi, yaxshi ko'raman. Qani mana ayting, mana aytamiz. Ayting. Nechta berasan? Ketdi. Aytdi bu nomeradingni. Bitta aytasiz, bo'ldi, tagiga hincha muzga ketdi. Ha? Onasi men seni yaxshi ko'raman. Bo'ldi. Qarang, bitta bunchalar zo'rsan deysiz, intervyu berganingizga aka bitta qarshi chal beradi sizga. Bunchalar zo'rsan. Salomat.